آمریکا آوازی خالص، اسکور و شانچلی اخبارات منبأی o'zini islomiy davlat deb biladigan guruhning iroq va suriyada tarixiy obidalarni xonavayron qilayotgani minglab begunoh odamlarni qirgani va asrga olgani dunyo hamjamiyatini jam dahshatga soldi bu guruhdan eng ko'p Aziya chekkan jamoa bu Yazidilar. amerika ovozi iroq shimolida tadqiqot olib borgan amerikalik yosh olim bilan suhbatlashdi iroq shimolida jihodchilarga qarshi kurash davom etar ekan minglab yazidiylar birlashgan millatlar tashkiloti tashkil etgan lagerlarda yashamoqda chikago universiteti doktoranti metyu barber yaqinda yazidiylar hayotiga bag'ishlangan ilmiy ish doirasida iroq shimoliga borib keldi amerika ovozi bilan suhbatda u 2014 yili islomiy davlat guruhining sinjar mintaqasiga hujumini tasvirlab berdi kurd the... qurolli kuchlari Peshmerga sinjarni himoya qilishi kerak edi lekin ular jangarlar yetib kelishidan oldin qochgan Yazidilarni tashlab ketishgan aholini himoya qilamiz degan hukumat kuchlari ham o'z ishini bajarmagan ekspertga ko'ra Yazidilar haqida turli yanglish tasavvurlarga qaramasdan kurd musulmonlar ulardan yuz o'girmadi <imans> tog'lardan tushib kelgan minglab yazidiylar dohuk shahrida boshpana topdi shahar ahli ularga qo'lidan kelgancha yordam berdi oziq ovqat kiyim bosh bilan musulmon yetakchilar ham qochqinlar bilan uchrashib ularni quvvatlayotganini ko'rdim o'shanda kurdiston hukumatı yazidilarga yordam va'da qilgan kurd jangarilari qishloqlarga safarbar etilgan aksar yazidiylar iroqdan ko'chib yevropa va amerikada yangi hayot boshlashni istaydi bariber fikricha bu elat o'z yerini tark etmasligi kerak mintaqada the... asrlar mobaynida yashab kelgan o'ziga xos udumlariga ega jamoa bu qo'shma shtatlar va boshqa mamlakatlardagi yazidiy emigrantlar ham kichik jamoa bo'lib yashaydi diniy amallar va rasm rusumlar ular uchun muhim Yazidilarning <t·> muqaddas qadamjo va ibodatxonalari bor ular iroqni tark etishsa bu <ändu> ziyoratgohlar qarovsiz qolib ketadi amerikada texas va boshqa shtatlarda yashayotgan yazidilar an'analarni asrab avaylashga ahamiyat qaratadi biroq hozirda eng muhimi iroqdagi vatandoshlarga yordam berish amerika ovozi xolis tezkor va ishonchli axborot manbai